Va 500 dollardan 5 yil arzimagan pul ekan-ku. Yandexda ishlasam ham kuniga 500 mingdan topganimda oyiga 25 million topaman. Zo'raman aka. Aka, men sizga pretenziyam yo'q. Shu onda sonda bir ish aytib turaman-da. Akajonim, butun boshni qora bayirni beryapsiz. Jonim pida xizmatingizdaman, jon aka. Gap yo'q. Uygungacha shu mashinani zo'raman. Vau, zo'r mashina olsanmi, o'rtoq? Mashinani qo'y, egasi minday, tilladan bo'lgan odam. Ora, surada bitta xizmat aytib turadi, shuni qilib qo'ysam bo'ldi. Buyursin. Adasi, hali ham yotibsizmi? Bolani bog'chadan kim oladi? Mashinani mana endi berib yuborgansiz. Yoki taksi qilib borib kelasizmi? Shallaqlik qilma. Tayyor tekin taksi turganda, qanaqa taksi? Hozir o'zim hal qilaman, ishim bo'lmasa. Alo. Ho boshlig'im. Bog'cha? Bo'ldi, uji bog'chadan olib kelaman. Tush, boshliq xizmat aytdim. Tush, boshliq xizmat aytdi, orasida. Tush, menga boshliq qiziq. Voy boshlig'im. Voy, adasi tuz qolmabdi. Men vohima qilasan, bo'ldi hal qilaman. Nima muammo? Voy qo'shni, shuni itarishib yuboring. Yo'q, men sizga itarish olmayman, bitta itaradigan bor. Chaqirib beraman, xo'p? Ha, bo'ldi, boshliq itarishib yuboraman. Ketdim aka. Ha, qayerdan keldingiz? Meni boshqa ishim yo'q, itaraylik aka. Ke o'tir, shu qoldi-yu. Kreditga mashina minmay, men o'lay, qachon ko'karaman, o'tir. Ham oyiga 500 dollardan, ham senga taksida. O'tir, jinni bo'lib qolaman, o'tir.